Barchangizga salom do'stlar. Do'stlar, bugungi video roligimizda tush davridan chiqarishga harakat qildik. Bugungi tush davrimizda tushida qurt ko'rsa nima bo'ladi? Qurtlar Ibn Sirinning aytishicha tushida qornida ko'plab qurt borligi va qornidagi ovqatlarni yeb qo'yganlarni ko'rsa ayollar bir-birini mollarini yeyishlardan dalildir. Tushida badanidan uzun qurtlar tushayotganini, yana badani hamda liboslardan ko'plab qurtlar borligini ko'rsa, ko'pgina mol, oila va hashamat hosil bo'lishiga dalildir. Tushida badandagi qurtlarni yerga olib tashlaganini ko'rsa, o'z xotinlarini o'zidan uzoqlashtirish va ularga qaramaslikka dalildir. Ba'zi joylarda qurt yeb qo'yganini ko'rsa, ahli oilasi va uning molidan yeyishligiga dalildir. Tushida qurtlardan unga zarar yetkazayotganini ko'rsa, ayollardan unga ziyon yetkazishdir. Tushida burun, quloq, og'iz yoki orqa teshigidan qurtlardan chiqqanini ko'rsa, uning miqdoricha moli yoki oila a'zosi ko'payishi dalildir. Tushida qurtlar badaniga yerga tushayotganlarini va o'lib qolayotganlarini ko'rsa, aholi oilasining halok bo'lishi yoki undan judo bo'lishiga dalildir. Tushida uy to'sinlari yoki boshqa narsalardan ko'plab qurtlarning to'kilayotganini ko'rsa, uning miqdoricha moli xodimlari ko'payishiga dalildir. Jafar Siddiqning aytishicha tushidagi qurtlar 3 narsaga dalil bo'ladi: ayollar, xizmatkorlar va mol-mulklarga boylikka. Do'stlar, bugungi tush davrimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmang.